Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimiz Ashadga. Akalar, biz Namangan tuman, Namangan viloyati Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz, akalar. Qo'chqorni удар variantida, Arashan degan variantlarida. Arashan degan variantlarida Manvarjon bu. Ayridumba variantlarida, akalar. Bularni narxi nechi pul buni, Anvarjon? Oldilar buni. Obunachilar bo'lmasam Qo'chqorni maydaroq variantlariga. Hamidullo, bularning narxi nechi puldan? Narxi nechi puldan bo'ladi? 3 million 500 ming so'mdan. 3 milyon 500 ming so'm. Bizda arzon faqat. Bular qaydiki? Bular Qozog'iston. Yosh oyligi necha oylik? 7 oylik. 7 oylik. Soni cheklanmagan variant. Uyda nava. Nechta bor uyda? 100 boshqa yaqin qo'y bor. 100 boshqa. Qo'y to'y beramiz. Laykni bossinmi? Laykni bosib, Kommentariya portlatsinmi? Bular vodiy bo'ylab dastlabkami? Dastlabki aniq beraman, o'ylashmas. Nomerlarni aytib qo'ying. 99 99 175 175 375 90 97. 90 97. Akalar, bo'lmasam bular bo'g'ozmi? Bo'g'oz. Bo'g'oz variantlaridan. Bular yosh oyligi qanaqa, Dilmurod aka? Ikki tishdan. Voy, ilinib qoldi. Ikki tish variantidan. Akalar, aloqaga chiqing. Telefon nomerlarini aytib qo'ying. 157 88 89 90likmi? 87. 87lik. Akalar, bo'lmasam qo'ylarni katta variantlariga. Bular nechi puldan? Ikkitasi 10 dan, 8,5 dan ekan. Uchtasi 8,5 dan, ikki donasi 10 million so'mdan. 10 milliondan. Mana ikkovi naqd qo'yib turibdi. Tug'oy deb turgan variantlaridan. Akalar, Ko'rsating. Akalar. Tug'oy degan variantlaridan, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarini aytib qo'ying. 99lik. 99lik 917 917 30 95. 30 95, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Ko'rasizlar. Akalar, bo'lmasam Arashan qo'chqorlariga yetib kelganmiz. Arashan qo'chqor variantlaridan. Obunachilar nima deyapti bu? Toza Arashan variantlaridan. Ag'a, bularning narxi nechi puldan? 7,5 million so'mdan. Xayri bormi? Azda xayri bor. Xayri bor, akalar, telefon qilaverasiz. Telefon nomerlarini aytib qo'ying. 50lik 715 711 25, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, Qo'chqon Simjun variantidan bitta. Simjun variantlaridan. Qo'chqorni utor varianti yo'q bu. Buni narxi nechi pul? 5 million 200 ming so'm. Obunachilar. O'tib berasizmi buni? Xayri bormi? Bular yosh oyligi qanaqa buni yoshi? Yoshi 7-8 oylik. 7-8 oylik. Telefon nomerini aytib qo'ying. 97lik. 97lik 72 372 72 76. Akalar, bo'lmasam bo'g'oz sovliqlarni simjun variantlaridan. U ikkalasi bo'g'oz varianti. Tug'ay deb turgan variantlaridan. 12 million so'mgacha ketaveradi, akalar. Bu oltitasi, akalar, 5 million 500 ming so'mdan. Dastlabkasi vodiy bo'ylab chiqaraveramiz, akalar. Ularni bu ikkitasi 13 million 200 ming savdo bo'ldi, akalar. Sovliqlarni baxmaroq variantlaridan, akalar. Ularni narxi nechi puldan? 5 milliondan kam bor ekan. Ular tishi nechtadan aka? Ikki tishdan. Bularni telefon nomerlarini aytib qo'yingchi. 88 80 06 006 39 00. Qo'chqorlarni bo'lmasam yoritib boraveramiz akalar. Qo'chqorlarni udar variantlaridan, simjun variantlaridan. Ularni narxiga keladigan bo'lsak, ularni narxi necha puldan bo'ladi? 6 million so'mdan. Xayri bormi bularni? Xayri bor ekan akalar. Telefon qilaverasizlar. Telefon nomerlarini aytib qo'ying. 95lik 034 71 71 akalar telefon qilaverasizlar. 24 soat aloqada. Akalar bir jup sovliq, bir dona qo'chqor. Qo'chqor varianti. Simjun variantidanmi bu? Ha, shunaqa. Simjun varianti akalar. Qo'zi uchovi ham. Uchovi ham qo'zi. Bo'g'ozmi mana ikkovi? Qisir ikkovi ham. Ikkovi ham qisir variantidan akalar. Qo'ylar nima deyapti? Qo'ylarning narxi nechi puldan? Qo'chqoriga 47 kami bor, bularga 37 dan kami bor. Qo'chqoriga 47. 4 million 700 ming so'm. Buni ikkalasiga 3 million 700 mingdan 7 million 400 ming so'm. Obunachilar, narx bugun chavog'lanib ketdimi? Dastakasi bor ekan. Dastlabkasi qayergacha? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Telefon nomerlarini aytib qo'ying. 93lik. 93lik 496 23 98. 98. Videomiz tamom bo'ldi. Bo'g'oz variantlarida.